namoz o'qimaganning hukmi qanaqa bo'ladi odamlar dedilar. Abbos Arabiddinov degan birodarimiz. Namoz o'qimaganning hukmi fosiqlik hisoblanadi, fisq kufr emas. Namoz o'qib turib dinni inkor qilsa, namozni inkor qilsa, shariatni inkor qilsa kofir bo'ladi. Kufr masalasi bu iymoniy masala, amaliy masala emas. Ya'ni amalni qilmaslik bilan kofir bo'lib qolmaydi odam. Yoki ba'zi amalni qilish bilan kofir bo'lib qolmaydi. Ochiq oydin kufrga dalolat qiladigan amalni qilsa kofir bo'ladi. Misol uchun butga sajda qilsa kofir bo'ladi. Butga ochiq oydin sajda qilsa men iymonliman degani hazillashman bo'lmaydi bunda. Kofir bo'ladi. Lekin namoz o'qimasa dangasalik bilan ilm yetib bormaganligi sababli turli bir vajlar bilan namoz o'qimasa uni kofir demaymiz. Uni hukmi nima? Qo'lidan yetalab masjidga borish kerak. Namozni o'rgatish kerak, to'g'ri tushuntirish kerak. Iymonni yaxshi unga